Boshqa ma'lumot bilmaysiz? Yo'q. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Toshkent davlat yuridik universiteti 3-sonli talabalar turar joyida Hadicha Sulaymonovaning hayoti va ijodi haqida savol-javob o'tkazib ko'ramiz va ushbu savolga javob berganlarga ushbu bookmarkni taqdim qilamiz. Qani, ketdik. Birinchi talabamiz. Assalomu alaykum. Sizga hozir bitta savollarimiz bor edi. Hadicha Sulaymonova haqida ma'lumotga egamisiz? Ha, ma'lumotga egaman. Aynan qanaqa ma'lumot? Hadicha Sulaymonova birinchi shunos yurist ayol hisoblanadi. Keyindagi u akademik hamda bizning universitetimiz, ya'ni Toshkent davlat yuridik universitetida ham dars bergan. Hozircha shu ma'lumotlarga egaman. Boshqa ma'lumot bilmaysiz? Yo'q. Lekin javoblaringiz uchun rahmat. Biz sizga hozir bu bookmarkni taqdim qilamiz. Bu bookmarkni orqasida QR kodi bor. Skaner qilish orqali o'sha Hadicha Sulaymonova haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Javoblaringiz uchun rahmat. Birinchi talabamiz javoblarini eshitdik. Ularni javoblariga qaraganda ular ko'p ma'lumotga ega emasdi. Bu bookmarklarni olish orqali ular ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin bo'ladi. Endi keyingi talabamiz kelyapti. Ulardan ham so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bir ikki savollarimiz bor, javob bera olasizmi? Mayli. Hadicha Sulaymonova haqida ma'lumotga egamisiz? Eshitganmisiz shu haqida? Ha, eshitganman. Qanaqa ma'lumotlar? Hadicha Sulaymonova Toshkent davlat yuridik universitetida jinoyat huquqi kafedrasida o'qituvchi bo'lib ishlaganligi va Andijon shahrida tug'ilganligi haqida ma'lumotga ega. Boshqa ma'lumotlar bilmaysiz? Yo'q. Mayli, javoblaringiz uchun kattakon rahmat. Biz sizga ushbu bookmarklarni taqdim qilamiz. Bu bookmark orqali Hadicha Sulaymonova haqida yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Rahmat. Hozir keyingi talabamiz kelyapti. Ulardan aynan Hadicha Sulaymonova haqida emas, Hadicha Sulaymonova nomidagi stipendiya haqida ma'lumotlarni so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir ikki savollarimiz bor, javob bera olasizmi? Hadicha Sulaymonova haqida yoki Hadicha Sulaymonova nomidagi universitet stipendiyasi haqida ma'lumotlarga egamisiz? Ma'lumotga egaman. Buning uchun avvalo Toshkent davlat yuridik universiteti talabasi va akademik litsey o'quvchisi bo'lishligi kerak. Bundan tashqari kamida 2 yoki 3 maqola chop etgan bo'lishligi va yana JPA ko'rsatkichi 80 dan yuqori bo'lishligi talab qilinadi. Stipendiyaga harakat qilmaysizmi hozirgi davrda? Yo'q, hozir. Javoblaringiz uchun kattakon rahmat. Javob berganingiz uchun biz sizga Hadicha Sulaymonovaga bag'ishlangan bookmarkni taqdim etamiz. Rahmat, kattakon. Rahmat javoblaringiz uchun. Ko'rib turganingizdek, bugungi savol-javobimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bir nechta talabalar bilan ma'lumotlar almashdik va biz bundan juda ham xursandmiz. Quyidagi havolalar orqali yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Hozircha xayr.